Andijonda qizining o'limi bo'yicha olib borilayotgan tergovga norozilik belgisi sifatida o'ziga o't qo'ygan ayol bosh prokuratura hodisa sabablari borasida yolg'on ma'lumot tarqatganini aytmoqda. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. 30 noyabr kuni Marhamat tumanidan bo'lgan S.B. ismli ayol Andijon viloyat prokuraturasi oldida o'z ustiga benzin sepib o't qo'ygan edi. Bosh prokuratura ayol o'z qizining o'limida aybdor tomonidan tovon sifatida Spark avtomashinasi undirolmagani uchun o'ziga o't qo'ygani, tanasining 15% kuygani va kasalxonaga yotqizilganini ma'lum qilgandi. Voqeadan 3 kun o'tib, ozodlik qo'lga kiritgan audioda SB 16 yoshli qizi o'limi bilan bog'liq tergov jarayoniga norozilik sifatida o'ziga o't qo'ygani va tanasining 60% kuyganini bildirdi. Spark talab qilganimizda allaqachon ayblanuvchi qo'yib yuborilgan bo'lardi, deb yozdi SB audioda. Bosh prokuratura ma'lumotiga ko'ra, shu yil iyul oyida ayolning voyaga yetmagan qizi sevgan yigitini kutayotgani aks etgan suratlar tarqalishidan qo'rqib o'zini osib, joniga qasd qilgan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 141 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bosh prokuratura bayonotida qizning onasi go'yoki shantajchi yigitdan farzandi o'limiga tovon sifatida Spark mashinasi undirishni so'ragani anglashiladi. Maqsadiga yeta olmagach 30 noyabr kuni viloyat prokuraturasi oldidagi mashinalar to'xtash joyida ustiga benzin quyib o'zini yoqib yuborgan deyiladi bayonotda. Ozodlikka yetib kelgan audio yozuvda ayol prokuraturaning bu bayonoti yolg'on ekanini ta'kidlarkan, dunyoni Sparkini bersa ham qizimga alishmayman deydi. Bosh prokuratura ayol o'ziga o't qo'yish oqibatida yuzi, qo'llari, bo'yin va ko'krak qafasi sohalari, jami tanasining 15% qismi kuyish tashxisi bilan shifoxonaga joylashtirilganini bildirgandi. Ayolning so'zlariga ko'ra, bu ma'lumot ham yolg'on. Ozodlikka yetib kelgan audioda ayol tanasining 60% kuyganini iddao qiladi. Hozir uydaman, ahvolim chatoq. Shundoq yuzim qolgan, xolos qolgan joyim kuyib ketgan, deydi ayol. Audioda ayolning turmush o'rtog'i ham tanasining 60% ketgani, xotinim bir o'limdan qoldi, deydi. Ammo o'ziga o't qo'ygan ayol ham, uning turmush o'rtog'i ham ozodlikka gapirishni istashmadi. Bu mavzu ko'tariladi, shunday qolmaydi, dedi ayolning turmush o'rtog'i. O'zbekiston Bosh prokuraturasi 30 noyabr kuni SB ismli ayol qizi o'limi bilan bog'liq tergov harakatlaridan norozi bo'lib, Andijon viloyat prokuraturasiga borgani va mashinalar turargohida o'ziga o't qo'ygani yuzasidan bayonot e'lon qilgan edi. O'zbekiston Bosh prokurori o'rinbosari Svetlana Ortikova 4 dekabr kuni Ozodlik bilan suhbatda Andijonda qizining o'limi bo'yicha olib borilayotgan tergovdan norozi bo'lgan ayolning o'ziga o't qo'yishi motivlari va bu haqdagi viloyat prokuraturasi ma'lumotini shaxsan o'rganib chiqayotganini aytdi. Buni o'rganyapman, tez fursatda bu haqda ma'lumot beramiz, dedi Svetlana Ortikova. O'zbekistonda davlat idoralari xodimlari xatti-harakatidan norozi bo'lib, fuqarolarning o'ziga o't qo'yish hollari bundan oldin ham sodir bo'lgan. Joriy yil oktyabr oyida MIB xodimlari uydan majburlab chiqarmoqchi bo'lgan namanganlik ayol o'ziga o't qo'yib halok bo'lgan edi.